Hop, 2023-yil, avtomat коробка, lyukli, ABSli, konditsionerli, ya'ni Gentra sizlarga. Пробег i 64 600 kilometr bo'libdi. Pioneer magnitofonlar, pultlari bor. Gazi bor, a, hoji aka? Поколение propan. Поколение propanlari bor. Поколение propan. Salon holati чётко turibdi. O'tkazib olishga bu. Yo keyin chiqarmi? O'tkazib olishga. Hop, задний kameralar qo'yilgan, краска si toza, американка Optrasi bor. Tutda yangi archa balonlar qo'yib berishgan, hali gullari bilan turibdi. Hop, akvaprintlar qilingan. Salonlari zo'r holatda turibdi. Motorlar ochilmagan. Motorlar ochilmagan. Tana holatda. Hop, telkor akkumulyatori bor ekan, ABSli, konditsionerli holatda. Hop. Yaxshi evakorlar solib berishgan, сиденье holatlari ham tiniq turibdi. Ikkinchi qatoriga почти odam o'tirmagan ekan. Endi bozorda turgan mashina. Потолок lari ham qorayib ketmagan, lyuklar tiniq ishlab turibdi. Hop, kuzovlari ham qirilib, chizilib ketmagan, tiniq holatda turibdi. Naqdga nechi pul bilan chiqadi bu? Naqdga nechi pul? Naqdga 13 300ga beraman. 13 300 naqdga, kredit orqali nechi pul bilan kredit bo'ladi? 1200ga. 1200 bilan oylik to'lovlarni telefon qilishsa, аккуратно tushuntiriladi.